Kutmabsizmi? Bitta. Senga qilib berdimmi? Bo'ldi, ukaga ber. Bo'ldi, ertaman bitta qoldi mana. Yana so'raydi ertalab. Kutmabsizmi? Insa qil. Kutmabsizmi? Harabojiga paba. Harabojiga qarab qil. Menga Harabojiga. bala. Ha. Salomat bo'l. Kutmabsizmi? Ha. Amin. Umrlarga. Allohu akbar. Xayr, xayr. Oblo hakim Xayr, sizni xayr. qilig'ingiz Xayr, xayr, xayr. Yaxshi boling. Sizni qilig'ingiz qilyapti, xayr qilib. Oblo hakibar qilyapti. Voy joningiz. Xayr, xayr. Opaqaga rahmat dedingizmi? Kumabsizmi qildingizmi? Insa Ha, qiling. ha, ha. Insa qiling, insa. Insa. Anyoni keseyo qiling. Opangga ber, opangga ber. Anyoni keseyo qiling, ha. Anyoni keseyo, ha, yaxshi qoling deyapti. Xayr, xayr. Ha? Xayr, xayr. Xayr, xayr deyapti. Xayr, xayr. O'zbekchani ham gapiryapti, shumi? Mana botingga. Kimniki bu? Meniki, dada, meniki. Hozir, Qand hozir. berdimi, fasul berdimi, qand berdimi? Qand ham bermadim. Ha, seni qarayu. Santa Haraboji nima berdi? Santa Haraboji nima berdi? Ha, hozir ochib beraman. Shokoladlar beribdi Santa Haraboji. Ey, baraka topsin. Santa Harabojiga olib kelganlarga ham rahmat. Salomat bo'l. Mana Santa Haraboji ana popo qilib qo'ydi. Ko'rdingmi? Sen ham popo qilib qo'y. Popo, olgulidan popo qilib qo'y, olgulidan, olgulidan. Opaqani olgulidan popo xiba. Xayr, xayr. Xayr, xayr. Yaxshi bo'l. Kim bo'l, xotinkaniki?